O'yindan oldin hozir jamoa sardorlari o'yinni qaysi jamoa joylashgan holda bahslarni ishtirok etishdi va u yerda eronlik o'yinchilar birinchi o'rinni qo'lga kiritib bo'ldik. Hozircha terma jamoamiz dastlabki o'yinda 3-0 hisobida do'stlar. Demak, ikkinchi o'rinlar haqida, ikkinchi o'ringa da'vogarlar haqida aytayotgandim. Tojikiston hozircha 2 ochkoga ega, dastlabki 2 turda durang natija qayd etdi. Chap qanotda bo'shliq bor edi. Bir o'z turganda Ibrohim Halil Yo'ldoshev uni to'p bilan ta'minladi. Bobur Abduxoliqov juda yaxshi to'p uzish amalga oshirildi o'ng tomonga, markazga va bu yerda lekin sal noqulayroq tarzda keldi bu yerda. Dilshod Saidov qabul qildi, ko'rdi Yaxshiboyev yetib kelayotganligini, yaxshi o'ylangandi. Barchasi standart vaziyat, hakam ruxsat berdi. To'g'ridan to'g'ri zarba amalga oshirilmoqda va mehmonlar hisobni ochishga muvaffaq bo'lishyapti. 13-daqiqa Tojikiston jamoasi vakillari darvozani ishg'ol etishdi. Bu musobaqadagi birinchi Umarboyev zarba muallifi. Ochiqdan aytish kerak, zarbani ancha yuqori darajada amalga oshira oldi. Jonli devordan o'tdi to'p. Ayni jonli devordan o'tgandan keyin darvozaga qarab kelayotganda pasaydi. Endi bu yerda Botir Ali Ergashevni ham juda bir keskin eslatib o'tildi. 40-daqiqa. Yaxshiboyev to'pni jarima maydoniga yetkazib berdi. Qo'l bilan harakatlanmadimi? Terma jamoamiz vakili. Xo'sh, kuzataylikchi. To'p uzatilyapti. Mana bu rakursdanchi. Bilasizmi? Tekkan bo'lsa tekkandir. Saidov. Iskandarov. Qanday pas? Mana o'sha pas. Offside yo'q edi. Ajoyib tarzda ochildi. Zo'r to'p uzatish amalga oshirildi, lekin oxirgi lahza. Iskandarov, Yo'ldoshev markazda endi kurashish kerak bu yerda. Ikkita raqibga qarshi Yaxshiboyev saqlab qolyapti. Ikkita variantlar ham bor bu yerda. Ajoyib. Abduxoliqov tomon uzatilgan to'p. Yana Saidov jarimalarga kirib bordi. Zarba! Bunaqa emas kutganimiz. Eng yaxshi vaziyat mana shu edi. Va bu hujumning boshlanish nuqtasi mana bu yerda Jasur Yaxshiboyevdan bo'lganda. Ehsoniy Payshanbeni orqada qoldirib ketdi. Bobur Abduxoliqov tomon uzatilgan to'p. Yana ahamiyat bering. Yaxshiboyevning o'zi ham ochildi zarba uchun qulay vaziyatga. Boburning ham qarorini chakdan to'p o'yinga kiritiladi. Menimcha shu bilan birinchi taym yakuniga yetadi. Juda yuqori, lekin zarba berish mumkin. Tepish kerak. Husanov. Mana shu yerda hujumchi emas, markaziy himoyachi ekanligi sezilib qoldi nazarimda. Balkim tajribasizlikdir Abduqodir Husanovda. Bo'lmasak, yomon bajargani yo'q. Birinchi taym tugadi, qadrli do'stlar. CAF Nations Cup 3-tur O'zbekiston Tojikiston bahsi hozircha boya aytib o'tdim. Abdulla Abdullayev maydonni tark etdi. O'rniga Abbos Fayzullayev maydonga tushganligini ko'rdik. Darvoza bo'sh edi. Ikkinchi taymdagi dastlabki xavfli vaziyat vakillarimiz tomonidan tashkil etildi. Juda chiroyli tarzda barchasi amalga oshirilgandi. So'nggi zarbada faqatgina yuqorilatib yubordi. Bobur Abduxoliqov, Ibrohim Halil Yo'ldoshev. Chunki u yoshlar terma jamoasidagi o'yinlardan kelib chiqib aytamizki, tayanch nuqtasida o'ynaydigan futbolchi emas. Aynan Fayzullayev to'p bilan saqlab qola bildi to'pni. Yuqoridan to'p uzatilyapti. Shomurodov emas. Zarba bera olmay qoldi. Hujum davom etadi. Yaxshi bor. Nihoyat 53-daqiqada maqsadiga yetishdi Jasurbek.
u yerdan birinchi urinish, keyin markazda ikkinchi urinishni ko'rdik va uchinchisida Yaxshiboyev darvozani ishg'ol etdi. Yuqoridan uzatilgan to'p Shomurodovga qadar yetib bormadi. Birinchi zarba Fayzullayev edi adashmasam. Keyin esa to'p aylanib o'rgirilib, yaxshi ancha muncha ishqibozlar kelib qolishdi. Yana bir imkoniyat Abduxoliqov penalti ishladi Bobur Abduxoliqov. Eronlik referi nuqtaga ishora qildi. Birinchi taymda ham shunga o'xshash holat bo'lgandi, ya'ni to'p qo'lga tekkandek tuyuldi, lekin ochig'i men ham hakamning 56-daqiqa ruxsat berildi. Eldor zarbani ishonchli tarzda amalga oshirdi. O'zbekistonni hisobda oldinga olib chiqmoqda Shomurodov. Hisob o'zgaryapti, qadrli do'stlar. Ikkinchi taymda juda tez fursatlarda. Mana o'sha lahza. Tashakkur. Ha, bu 100% penalti edi. Bu yerda tortishadigan holat emasdi. Eldorning ham zarbasini takroran ko'rmoqdamiz. Kuchli, ishonchli tarzda amalga oshirdi bu zarbani. Darvozabonga mutlaqo imkoniyat qoldirmadi. Bizda esa yana bir hujum tashkil etilmoqda. Hamrobekov. Qanday pas. Ehtiyot bo'lish kerak bu yog'iga. Zarbaga imkoniyat qoldirmaslik zarur. Hakam vaziyatga yaqin dedi. Hakam vaziyatga yaqin edi. Ehsoniy Panshanbega sariq kartochka ko'rsatdi. Nazarimda hozir takrorlavqani ko'rmadim-u. Nazarimda himoyachilarimizning barchasi qo'llarini belining orqa qismiga berkitib olishgandi. Keling kuzatamiz. Xo'sh, mana bu yerda Davronov vaziyatni bartaraf eta olmadi. Keyingi vaziyat. Xo'sh. Qo'llarni tamomila berkitib olgan ekan, qolaversa. Mana boyagi vaziyat. Xo'sh. Bu yerda hech narsa yo'q. Keyin esa allaqachon qo'lini berkitishga ulgurgan ekan. Allaqachon. Fanov qoldirdi qanotga. Juda to'g'ri qaror, boshqa varianti yo'q edi. Bu yog'iga esa Yaxshiboyev yo'lda davom etyapti. Yuqoridan uzatib beradi. Eldor Shomurodovning zarbasidan keyin esa darvozabon Rustam Yatin. Yana bir bor kuzatamiz. Barchasi a'lo darajada. Mana ikkita futbolchimiz maydon chetida paydo bo'lishdi. Bular 11-raqamda Oston O'runov hamda 25-raqamda Hojimat Erkinov va Abbosbek. Gol! 72-daqiqa Abbosbek Fayzullayev terma jamoadagi ilk golini, milliy terma jamoadagi ilk golini rasmiylashtirmoqda. Xo'sh, kimlar chiqib ketyapti? Menimcha Jasur Yaxshiboyev. Kombinatsiyaga ahamiyat bering, tovon bilan to'p tashlab berishdi va kuchli bo'lmagan, muhimi aniq zarba sekin yumalatib. Mana bu endi Eldor boya aytdim-ku, saviya baribir rol o'ynaydi. Tomoshabinga aylantirdi u yog'iga Abbosbek Fayzullayev. O'zbekiston oyog'iga anchagina jiddiy tarzda raqib zarba berdi. Hamrobekovning to'p uzatishi birga bir chiqarib yuboryaptimi? Zarba berish kerak va bu zarba Hojimat Erkinovning goli bilan tugamoqda. 83-daqiqada Hamrobekov o'ziga nisbatan ishlatilgan qo'pollikni qay tariqa jazoladi. Yirik hisob ko'ramiz shekilli, lekin bitta gol o'tkazib yubordik-da. Gol inobatga olib bo'lindi birinchidan. VAR yo'q. Hozir bundan avvalgi rakursda sal balkim kimdadir o'yindan tashqari holat bormidi degan savol yuzaga kelgandir. Bir himoyachiga ega bo'lyapmiz deganimizda uni ham yo'qotib qo'ymaylik. Shomurodov. Oston O'runov. O'runov jarima maydoniga kirib bordi, tezlikni oshiryapti. Nuqtaga ishora qildi hakam. Xo'sh, bu yerdachi?
bu oyoqqa tashlanish ekan. Ostonning zarbasi juda ham kuchli chiqqani yo'q, lekin shu bilan birgalikda aniq bo'ldi. Darvozabonni chalg'ita oldi, alday oldi. Hisobni yanada yiriklashtirmoqda. Va bo'ldi, qadrli do'stlar. Eronlik referi Hasan Akromiy bugungi bahs uchun final hushtakini chaldi. O'zbekiston CAF Nations Cup musobaqasi guruh bosqichida 100% natija qayd etdi. Faqat bugun bitta holat bo'ldiki, avvalgi ikkita uchrashuvda bironta gol o'tkazmagandik. Birinchi o'yinda 3-0, ikkinchi o'yinda 2-0. Bugun esa bitta o'yinning o'zida 5 ta golni rasmiylashtirdik. O'yindan o'yinga ochilib borayotgan.